Men bir necha yildan beri oilaliman, lekin farzandimiz yo'q. Bir kuni bir tanishim kelib, men bir olim odamdan eshitdim. Agar ikkovlaringiz 100 ming martadan istig'for aytsangizlar, farzandli bo'lasizlar dedi. Agar shundoq bo'lsa, uning shartlari qanday bo'ladi? Javob uchun oldindan rahmat. Alloh subhanahu va taolo har bir bandaga qo'sha-qo'sha farzandlarni ado etgan bo'lsin. Jumladan ushbu savolni yo'llagan tengdoshimizni oilalariga ham shaxslariga ham Parvardigori olam yaxshi-yaxshi farzandlarni ato etib, o'sha farzandlarni bu oilaning a'zolariga ko'z qorachig'i bo'lishini nasib etgan bo'lsin. Albatta, befarzand odam turli yo'llar bilan farzand topishini payidan bo'ladi. Alloh taologa iltijo qiladi, mutaxassislarga murojaatlarni qiladi. Farzand ko'rmaslikni sabablari erda yoki xotindagi ma'lum bir bemorlik, xastalik, kamchilik bo'lishi mumkin. Buni tibbiy yo'llar bilan muolaja qilishga harakat qilish lozim bo'ladi. Lekin asosiy tilak, asosiy istak Alloh subhanahu va taoloning o'zidan bu narsani so'rash bo'ladi. Allohdan ana shu farzand so'rashni Parvardigori olamga iltijo qilishni yo'llaridan biri Parvardigori olamga istig'for aytish. Astag'firulloh yoki astag'firullohal aliyyal azim allazi la ilaha illa huva va atubu ilayk so'zlarini ko'p marta ixlos bilan Allohdan farzand so'rash niyatida takrorlash. Mana bu yerda demak, o'sha maslahat bergan bir olimdan eshitgan odam 100 ming marta aytishni tavsiya qilibdi. Bu bir tajribadan kelib chiqqan narsa. 100 ming martadan ko'p bo'ladimi, oz bo'ladimi, lekin ixlos bilan qilinsa, shu niyat bilan qilinsa, shoyatki Alloh taolo bandaning iltijosini tinglasa, duosini ijobat qilsa, so'ragan narsasini bersa. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Nuh alayhisalomni tilidan o'z qavmiga ulug'otni istig'for aytishni va istig'forni foydalarini bayon qiluvchi oyati karimani nozil qilgan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا من أشياء آيات كريمة لاردة نوح عليه السلام أتيت داركي من o'z qavmimga Robbingizga istig'for ayting. U zot g'affordir, gunohlarni ko'plab kechiruvchi zotdir dedim dedilar-da, keyin istig'forni foydasini aytadilar. Yursilus samaa alaykum midrara. Ya'ni istig'forni ko'p aytsangiz, Alloh taolo sizga osmondan baraka yomg'irini yog'dirib qo'yadi. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ va sizga mol, mulku, farzandlar bilan madad beradi, ko'paytirib qo'yadi. Mana shu yerda farzandni ko'payishiga ham Allohga istig'for aytish foyda berishini aytilgan. Shuning uchun ham Hasan Basri radhiyallohu anhu ning huzuriga kishilar kelib, kimdir yomg'ir yog'may qo'yganidan, kimdir kambag'allik tarqaganligidan, kimdir befarzandlik tarqaganidan, yana boshqa narsalardan shikoyat qilganda istig'for ayting deganlar. Va odamlar hammaga istig'for ayting deyapsiz, bu qanaqa bo'ldi deganda mana shu suraning bu oyatlarini o'qib berganlar. Haqiqatan istig'forni foydasi nihoyatda ko'p. Ana shu foydalardan demak, biri farzand tarafidagi kishilar niyat bilan
istiğfarını ko'p aytsalar, shoyatki Alloh taolo ushbu oyat karimani ma'nosidan tahtiga dohil bo'lgan ma'nodan kelib chiqib, o'sha befarzand birodarlarga, opa-singillarga ham farzandlarni ato etsalar. Alloh subhanahu va taolo barcha befarzand birodarlarimizga, opa-singillarimizga o'zining g'oybiy xazinasidan qo'sha-qo'sha farzandlarni ato qilgan bo'lsin. Ularni ko'zini quvonchga to'ldirsin, qalbini, ko'ksini farzandga to'ldirsin, murod maqsadlariga Alloh taoloning o'zi erishtirgan bo'lsin.